Salom do'stlar, bugun sizlar bilan dunyodagi eng baland soat minorasiga sayohat qilamiz. Bu nafaqat dunyodagi eng baland va eng katta soatdir, balki islom dunyosining ramziga aylangan ulkan arxitektura mo'jizasi. Makka qirollik soat minorasi yoki Abraj al-Bayt minorasi nomi bilan mashhur dunyodagi eng baland va eng katta soatga ega bino. Uning balandligi 601 metrni tashkil etadi. Minoraning umumiy qiymati 16 milliardga baholangan. Lekin bu hammasi emas. Siz bu soat minorasining tepasida qanday ajoyib muzey yashirin ekanligini bilasizmi? Bugun sizlar bilan ushbu ulkan majmuaning sirlarini birgalikda ochamiz. Yuqoridagi muzeyga chiqish uchun avval soat majmuasining ichiga kirib, chap tomondagi Hirojotto yonida joylashgan liftlarning biriga chiqib, P9-qavatga ko'tarilamiz. Va Clock Tower Museum deb yozilgan joyga borasiz va u yerda resepsiyonga borib to'lov qilasiz. Bu taxminan sizdan 150-200 real Saudiya pulini tashkil qiladi. Albatta mavsumga qarab narxlar o'zgarib turishi mumkin. Muzeyga chiqqaningizda sizning qo'lingizga mana bunday tarjimon beradi. Ya'ni bu tarjimonni eshitib, siz bu yerda nimalar bor, bu Clock Tower haqida batafsil ma'lumot olasiz va bundan tashqari sizga mana bunday bejik ham taqib beradi. Bu bejik, ya'ni bu Clock Towerga chiqishingiz uchun ruxsatnoma hisoblanadi. Keyin sizni liftlarga yuqoriga chiqishingizga kuzatib qo'yishadi. Yuqoriga chiqishingiz bilan soat mexanizmiga ko'zingiz tushadi. Muzey 4 ta asosiy qismga bo'lingan: kosmik fanlar, islomiy taqvim, islomiy astronomiya va soat mexanizmi. Muzeyda soat mexanizmlarining ishlash tamoyillari, astronomlar tomonidan yaratilgan ilmiy asarlar va hijriy taqvimining rivojlanishi bilan bog'liq eksponatlar mavjud. Bu yerda siz tarix va zamonaviylikni bir joyda his qilasiz. Markazda joylashgan soat strelkasi to'liq karbon materialidan ishlanganiga guvoh bo'lasiz. Soat strelkasining biri 322 metr, boshqasi esa 17 metrni tashkil etadi. Soat binosi Londondagi Big Ben soat binosidan 7 marta kattaroqligiga guvohi bo'lasiz. Minoradagi soat siferbalti 43 metr diametrga ega bo'lib, 30 kilometr uzoqlikdan ham yaqqol ko'rinib turadi. Tunda ham ushbu imkoniyatni berishga sabab 2 million LED chiroqlardir. Tashqi qismiga taxminan 96 million shisha mozaika qo'llanilgan bo'lib, ularning katta qismi oltin bilan qoplanilgan. Umuman olganda bino yuqori qismi va soat atrofiga taxminan 24 karatli 43 kilogramm oltin ishlatilgan. Bu oltin qoplamalar binoga hashamat va ulug'vorlik baxsh etadi. Bundan tashqari soat minorasi tepasida dunyoning eng yuqori qismida joylashgan, ya'ni eng baland joyda joylashgan namozxonani ham topishingiz mumkin. Agar siz Makka shahriga kelgan bo'lsangiz, albatta bu muzeyga tashrif buyurishni unutmang. Bu nafaqat siz uchun tarixiy va ilmiy bilimlar olamiga sayohat, balki ruhiy zavq ham olishingizdir. Muzeyning eng diqqatga sazovor joyi minora tepasidan ochilgan ulkan panoramali Makka va Masjidil Haram manzarasi. Bu yerda Ka'bani yuqoridan kuzatish har bir insonning orzusi bo'lsa kerak. مددت يدي مرتجيا
Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, izohlarda muzey haqida fikringizni yozib qoldiring. Yangi videolarda yana ko'rishguncha.